Samandar Tank Oktagon 85 turnirida Samandar, ne familiya? Rimbay. Rimbay Tank. Tank. Hammaga assalomu alaykum yana. Samandar Tank Oktagon 85 turnirida jang qiladi. 2 aprel kuni. Samandar, tayyorgarliklar qanaqa ketyapti? Yaxshi ketyapti. Hammaga assalomu alaykum, aka ukalar, yaxshimisizlar, O'zbekiston. Xudo xohlasa, 2 aprel Oktagon Liga 85 turnir. Zo'r ketyapti tayyorgarlik. Urushish kerak, qonli janglar ko'rish kerak, xalqimiz mazza qilishi kerak, to'g'rimi, aka? Aldama. Aldaysan-ku, Samandar, hammani. Aka, omad tilaymiz navbatdagi jangda, ya'ni g'alabani kutib qolamiz. Sizni qo'llab-quvvatlayotgan muxlislar uchun fikringiz. Ha, eng главный si xalqimizga, O'zbekistonga katta rahmat, shunchalik поддержка qilib qo'llab quvvatlayapsizlar. Man o'ylayman, xudo xohlasa, 2 aprel ham kelib Humo Arenada поддержка qilasizlar degan umiddaman. Kelinglar, mazza qilib dam olib ketasizlar, zo'r zo'r janglar bo'ladi. Omad, aka. Rahmat katta, charchamanglar.